Ozodlik kun davomida mamlakatning deyarli barcha tumanlarida yashovchi fuqarolar bilan suhbatlashdi. Suhbatlardan ma'lum bo'lishicha, Qurbon hayiti arafasida qo'y narxining eng ko'p qimmatlagan holati Samarqandda kuzatilmoqda. Samarqandda bugungi kunda qo'ylar bir oy avvalgiga nisbatan 30%gacha qimmatlagan. Qo'ylar hozir 200 dollarda endi. 600 mingga yaqin bo'lib boradi o'zi. 250 endi dollarga olsak 200 dollar bo'ladi-da. Qurbonlikka so'yladiga semiz qo'yiladi endi ular. Shu bayram oldi qimmatlayapti. Avvallari endi so'mga olsak 350 endi nimasiga qarab-da, besiga qarab 350, 400, 500. Vodiydagi viloyatlar, jumladan Andijon viloyati Izboskan tumanida kichik qo'ylarning narxida o'zgarish sezilmagan. Izboskanlik Abduvostakiga ko'ra, lekin semiz qo'ylar narxida ko'tarilish sezilgan. Yerda semizi sal qimmatroq, lekin arig'i o'zi o'rtachalari ilgarigidek, ular oshgan yo'q. Semiz qo'chqanlar biroz ko'tarilgan. Mening mo'ljalimcha shu 150 40-50 shunaqa ko'tarilgan. Semizi yaxshi puli sal ko'tarilgan. Masalan, normalni qurbonlikka so'yiladiganni 500 600'larga atar bo'ladi. Endi hali katta katta boylarimiz qo'yadigan endi kattaroq bo'ladi. Endi katta qo'chqonlar bo'ladi. Ular 900, 800, 1 million tepasida qo'chqonlar ham bor. Bugungi kunda O'zbekiston bo'yicha eng qimmat qo'ylar Toshkent shahrida. Toshkentlik Abduqohir akaning aytishicha, lekin qo'ylar narxida ko'tarilish sezilmagan. Qo'y 6 oydan kichkina bo'lish kerak, men qurbonlikka so'yadigan qo'y. 6 oyligi 800-900. Millionga bor, 2.5 millionligi bor. Shu kamasi 900 mingdan hisoblab o'ringiz. Qashqadaryoning Qamashi tumani Nagohan qishlog'ida yashovchi Nosir aka kecha bozorga tushgan. Uning aytishicha, qo'ylarning narxi hozircha barqaror saqlanmoqda. Qo'ylarni 230-250 ming olish mumkin. Masalan, bizning qishlog'imizda 50-lar qo'y so'yilishi mumkin. O'ziga to'q qo'ylar so'yishi mumkin. Meni hozir qaniyatim yo'q. O'zbekiston bo'yicha eng arzon qo'ylar Xorazm viloyatiga to'g'ri keladi. Xorazmning Xanqa tumani Sarapoyon qishlog'ida yashovchi Rajabboy Qurbonovga ko'ra, Xorazmda hayit arafasi ham qo'ylarning narxi umuman o'zgarmagan. Qimmatlamadi, normalni sena bahosi o'zgarmadi. Bileti bir 200 ming so'm, 150 ming, 300 ming so'm xili bor. Ozodlik o'rganishicha, mamlakatning aksar hududlarida qo'ylar narxi ko'tarilayotgan bir paytda Jizzaxda qo'ylar arzonlashdi davom etyapti. Jizzaxning G'allaorol tumanida yashovchi Nabijon akaning aytishicha, viloyatda qo'ylarning sifatsiz vaksina bilan emlanishi natijasida o'lish holatlari kuzatilgandan buyon qo'ylar arzonlashdi davom etmoqda. Kecha o'sha qurbonlikka qo'y olish uchun kecha bozor kuni bozorga chiqdim bu yerga. Bozorda qo'y oldinga nisbatan 30% arzon. 222 mingga qo'y oldim. Shu qo'y misol ilgari 290 ming, 300 mingga borardi-da. Hozir odamlar qo'y olgani cho'chib qolyapti g'allaorolda. O'sha olayotganlar ham o'zlarini tanishidan olyapti. Shoferlar kasalga yo'liqib qolmaymizmi? Yana ukol qilgan qo'yni olib qolmaymizmi degan maqsadda shunaqa bo'lyapti. Hozircha bizda past. Go'sht ham misol uchun 17-18 ming edi, 16 mingga tushib qoldi hozir. O'zbekistonda Qurbon hayiti 26 oktyabrga to'g'ri keldi va bu kun mamlakatda dam olish kuni deb e'lon qilingan.